Do'konni to'liq taqash munosabat butun elektr saymanlarni kayga berdi. Zavod bahasi. Bu mundaq gap, man do'konni yo'qotmoqchi, shunga mani yurtsakmi bir muncha kira qilib yurib ketganmiz, uningdan Chiqqan. Shu kelganlar yerga beryapmiz deb. Masalan, biror shijiga 40 qo'y, 50 qo'y chaplaqliqchi, kirasini chaplab qo'yaylik. Ma u hamda boshqalar munda bildiganlar sekretar bo'lsin demoqchi. Sure. Bosh qanday gap keldi? Masalan, mushu nimni 8 kilo jigoning shijisi. 8 kilo 399 qo'y deb chiqadi. 400 qo'y asos aytdim mana bu yerda. Mana 8 kilo shija 400 qo'y. Masalan, mau necha kiloluk? 10 kilolukmi? 8 kilo. Mau alaylik aka. Ha. Mau shundoq qilib bu 699 qo'y dedi. Mana shundoq chiqadi. Anadan ekan, masalan, malan danglar, quloq quloq qiling. Birinchi daraja. Ha. Burun bosh og'ritmaydigan. Ha. 2200 qo'y. Bir necha sotgan? Burun 2800 qo'y. Ha. 2600 qo'ydan yuqori. Anaki ma birinchi daraja 1,5 p Ha. 1999 ga. Opirib 10 taslam bo'ldi. Yana azni yo'qma deganligi ma 1,5 p emas, 1400 qo'y. 1400 qo'y. 1400. Ma mancha. Ma 3 p Ha. 4499 qo'y, 5,5 ming qo'y setilgan mallar ma bu. Hozir 4000 qo'y. Mana bu 3 daraja chiqdi, 4400 qo'y. Ma bu birinchi daraja 95 tuvan, 4500 qo'y. Xo'sh, unda aloqa qilib qolsam, mayoq kelsak, bir mo sovg'atlik buyumlarni biz sizlarga taqib qo'ydik. Xo'sh, anadagi mana shu filmga yurak besib, olti raqam yo'latgan odamlarga mava shijiniki yopish kerak. Yopqicha. Ma yopqicha, anadagi yokong, mayli torno diyanshining anadagi mayli dianfangoning ulamda, balki tok o'choqlamda mava shundog'ida 4000 watt chiqgan ekan. Anadagi mava bingshaniki qirov bog'lab ketgan bo'lsa, muz bog'lab ketgan bo'lsa, man tashlab qo'ysanglar, normal tashlaydigan narsadan tortib bekor. Hammasi haqsiz, yurak besib kelganligi haqsiz berilgan. Shekilda ishkiranda. Kelib hech kes bo'ldi. Xo'sh, Finshan qilamiz juma rost. Ha? Va finshan qilamiz. Ha, aniki madaq Mal setib olgan, Ha. urug' tuqqanlarini boshlab kelganligi haqsiz berilgan chaynaklar. Mana bu, ha. 9 ga 9 qo'ygan palet qilamiz, haqlar Ha. haqsiz beramiz buni. Mana xo'sh, munda keldi. Endi men kelsak, masalan, Bingshang Shijidan tortib, Denfango, hatto munda Lingsangdan tortib, hammamiz to'liq kel. Ma deshi silkib ketdimi o qadar? Setildi. Setilib qoldi. Lekin keltirib turamiz. 3000 qo'y. Necha? 2999 ga 75 so'm. Ha, nimaniki? 175 xoza, xayr. Xayrniki, voy. Xo'sh, unda qolsa Denfangodan tortib, to'ko'choq hammamiz bor. Masalan, Mao to'ko'choqlar. Dujanji deymiz, Xonorning dujanji anaqa Ha. dufu bir narsa pishira oladigan. Ha. O'zi 139 qo'y. Mana 1900 qo'y. Yapaloq mal chini chiqilgan muncha Ha. bevosita suvni ochgan zamon tokni uzdi. Bu 1999 qo'y. Xo'sh, unda qolsa tekshirib chiqalar. Mana mandayada 100 qo'ylik shijilarimiz va yoq 199 qo'ylik shijilar bor. 199 qo'y, 199 qo'y. Mana 239 qo'y, qo'sh tasqida. Qo'shliqkan. Ha. Mana faqat Taqib ko'zlik, ya paypoq, oyoq hemen shu yalaydi. Baxsh yuzg'ina. 5,5 kilo chiqadi. O 339 qo'y, bu qo'shliq. 9 kilo 339 qo'y. 450 qo'y 539 beyaz setilgan mallar. Mana bir kichik inson aka 399 qo'y. 99 qo'y. Ha, Ma ha. tok parla. Ha. Uyga zinnat bo'yim qilib oldik, mana ma tok parla. Ara 100 qo'y. 100 qo'yma? Ha, ha. Voy. Tugidi shunlar. Tugidi. Unda aloqa Chiqmay qolsa, qolmadi. yurak berib, ko'ngil qo'yganlar balla aqtiga yengil uchurlarni davomli taqiyotgan ekan. Bir kuni apla nada qo'yib topolmay qolsa, muyum, muyum, muyum uchurlar taqaydi. Eng omad aqti uchurni ko'rib tursa, biz nima ish bo'layotganligini ko'ngil qilib qo'ysanglar, biz sizlarga ziyon qilmaymiz, foyda qilsak qildimizki. Xo'sh, bu yerning o'rni bizning aqti noya. Shovxuyang maktab mana ko'rdik. Bu Shovxuyang maktabning mana ko'rinib ko'rdingmi? Agar mashina motorlar kelib qolsanglar, ash o'zimizning restorandan mush orliqni udillam keldinglar. Mush yo'llar so'lga kelsanglar mana mush yerdagi Meydi shotya. Xiaotian dedi kichik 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 oqqo. Akko degan Yaxshi kichkina. Xiaotian kichik g'az kichik o'rdak bo'lar. Oqqo. O'rdak da. Oqqo. Xo'sh, unda olib qolsa udillam misha kelsiz. Faoliyat vaqtida qolib qolsa, do'kon taqqichmi yoki? Voy, yo'q, o'sha 10 kunda tugaydi bu mallar. Asosiyatdan bir tal etgan narsa tugab qoldi shu mallar. 10 15 soatcha. 15 soat do'konni oyoq kelib bilmas. Gap qilamiz. Ha, 15 soat kelsan olib ba bo'lsa, ba agar yo'q bo'lib qolsa, Qashqardan akangizz biryapti, ba rasman ba gapni deb qo'yay. Mush boda mush do'konni 300 bo'sh akab berman deydi, shundami? Qo'shni noy shaharlarga shu kirasini to'lab ilib olsam 30 ga 40 ga puldan beryotidi. Xo'sh, telefon nomeri. 159 09 08 44 20. Ma shpinxotlar, man nomerini qaytaramiz, ba, shundan keyin mush nomerni qilsanglar, bevosita bo'ldi.